Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana bizda grafin naborlarimiz ana bunaqalardan keldi. Xudo xohlasa bitta grafni 6 ta stakani bilan stakani ham o'zidan xudo xohlasa juda chiroyli. Narxlar ham juda chiroyli narxlarda kelgan. I sovg'alariga ham etishga karobkasi ham chiroyli, ham kattaroq mana. Xudo xohlasa karobkasi kattagina dastagi ham bor. Bitta grafin bo'ladi. 6 ta stakan bo'ladi. Bakalchasidan 6 ta bo'ladi. Buni yana bir xil variant bor. Mana bu variantlar ham bor. Stakani bu rombikcha sal boshqacharoq. Bu ham chiroyli. 6 ta bo'ladi. Bakalchasidan bu ham o'shanday. Buni ham karobkasi udobni chiroyli sovg'alarga juda zo'r. Bu choynak tuzilishida. Bunga bemalol choy damlasa ham bo'ladi. Ichida mana setkachasi bor. Bemalol choy damlasa ham bo'ladi. 6 ta stakani i choynagi bor. Karobkasi kattagina. Bu ham sovg'alarga juda yaxshi. Bular 270-240 ming so'm edi. Bularni ham skidka narxida 190 ming so'm qilib qo'yganmiz. Xo'sh, keyin kattaroq varianti ham bor bulardan. Kattaroq varianti. Mana bu variantimiz. Bu 6 ta bakali bor. Bitta choynagi bor. Bu choy damlashga bemalol bo'ladi. 6 ta tarelkasi bor i 6 ta loshkachasi ham bor. Hamma narsasi ichiga xudo xohlasa karobkasi ham kattaroq ularga nisbatan. Mana bakalchalarning tuzilishi ham juda chiroyli, juda zo'r. Issiqga yorilmaydi, bemalol ishlatsa bo'ladi. Qaynoq suv, kofe damlashga bemalol bo'ladi. I nabor ana shunday. Hamma narsasi 6 talik. Mana loshkachalar ham o'zining rangidan, mana tillarang sariqdan 6 ta bo'ladi ichida. I tarelkalari ham mana o'zining rangidan. Buni narxi 300 ming so'm edi. Buni 240 ming so'm qilib qo'ydik. Skidka narxida. Kimga kerak bo'lsa, bemalol pastda telefon nomerlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Soni cheklanmagan. Qancha kerak bo'lsa, bor xudo xohlasa.